Yangi Qo'rg'on tumanida yashovchi fuqaro juda ko'p miqdordagi tamaki mahsulotini qonunga xilof ravishda muomalaga kiritish maqsadida joriy yilning 5-aprel kuni soat 12:00 Hyundai Porter rusumli transport vositasidagi olma solingan meva yashiklari ostiga 21980 quti tamaki mahsulotlarini yashirib harakatlanib ketayotgan vaqtda Qizilyozi nazorat o'tish maskanida 9201 harbiy qismga qarashli bo'lgan chegara qo'riqlash vzvodi harbiylari va ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan to'xtatilib, tegishli hujjatlarsiz tamaki mahsulotlari tekshirish uchun olingan. Ekspert baholash mas'uliyati cheklangan jamiyatining ma'lumotnomasida ushbu mahsulotlarning bugungi kundagi bozor qiymati 254 million 280 ming so'm ekanligi ko'rsatilgan. Mazkur holat yuzasidan Yangiqo'rg'on tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limasi tomonidan fuqaroga nisbatan jinoyat kodeksining 186, prim 1, 4-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, jinoyat protsessual kodeksining 221 moddasi tartibida ushlangan hamda qamoqqa olish tarzida ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirda jinoyat ishi bo'yicha dastlab tergov harakatlari olib borilmoqda. Tamaki mahsulotlari inson salomatligi uchun faqat zarar keltirishi barchaga ma'lum. Hech qanday sertifikatsiz kelib chiqishi noma'lum bo'lgan tasvirdagi mahsulotlar ham bozor va marketlarga kirib borishi mumkin edi. Xayriyatki, tegishli idoralar tomonidan ushbu holat sodir bo'lishi oldi olindi.